internet tarmog'ini larzaga solgan video o'z farzandini o'ldirib so'ngra tomorqa chetiga ko'mib yuborgan vahshiy ota ona afsuski andijonlik bo'lib chiqdi va ular o'n to'qqizinchi yanvar kuni qo'lga olindi o'z farzandini o'ldirganlikda gumonlanayotgan b i va a glar rossiyaning berdiyanskiy shahrida protsessual tartibda hibsga olindi xo'sh voqea tafsilotlari qanday bo'ldi video rolik davomida to'liq sizlarga ma'lumot beramiz hurmatli obunachilar videoni ko'ryapsizlarmi videoga bitta layk like bosib kanalimizga obuna bo'lishlikni unutmang sizlar albatta kommentariyada bu ota onani qilgan ishi bo'yicha sizlardan yaxshi bir kommentariya kutib qolamiz demak do'stlar videoni biz boshlaymiz hurmatli obunachilar <laughs> moskvada musofirda yurgan akalarimiz yangi klinika ochishibdi klinikani nomi xayri shifo xayri shifoga sizlarni taklif qilamiz u yerda sizlar hijama massaj fitbochka manual terapiya kastaprof лечеniya gaymorit лечениya osteroxondroz va grija va undan tashqari giyohlarni xarid qilishlaringiz mumkin musofirda ishlab yurgan akalar pul topiladi sog'liqqa ham qarab turishimiz kerak albatta sizlarni hayriy shifo klinikasida kutib qolamiz to'liq ma'lumot va akalarimizni nomeri ekranda turibdi albatta murojaat qiling xohlagan vaqtingiz kelib lechеniya olishlaringiz mumkin hammaga assalomu alaykum hurmatli obunachilar sizlar bilan men qilichbek kanalimizga xush kelibsizlar hurmatli obunachilar mana begunoh farzandning nolasi Allohga yetib boribdimi oxiri bu vahshiy ota ona hibsga olindi o'z farzandini o'ldirib qo'yib so'ngra hovli chetiga xuddi bir hayvonni ko'mgandek ko'mib yuborgan bu ota ona kuni kecha 19 yanvar kuni hibsga olindi ular haqida sizlarga to'liq ma'lumot beraman rossiyada o'z bolasini o'ldirib qo'yib uni ko'mib yuborgan ayol andijonlik bo'lib chiqdi va u hozirda qamoqqa olindi aniqlanishicha bu shaxs andijon viloyati jalaquduq tumanida yashovchi 1995 yilda tug'ilgan AG bo'lib hozirgi paytda u 2016 yildan beri rossiya federatsiyasining Novosibirsk shahrida turmush o'rtog'i BI bilan yashab keladi shuningdek video tasvirdagi go'dak AG va BI ning 2019 yilda tug'ilgan farzandi r ekanligi aniqlandi mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasining bosh prokuraturasi tegishli so'roviga asosan bosh konsulxona hamda Novosibirsk oblastining ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan o'zaro tezkor ma'lumotlar almashishi natijasida 19 yanvar kuni BI va AG'lar glar berdyanski shahrida ushlanib prosessual tartibda hibsga olingan qo'lga olingan bu er xotinga nisbatan jinoyat kodeksining 117 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi va hozirgi vaqtda tergov harakatlari olib borilmoqda hurmatli obunachilar ko'plab insonlarda xabari bor aynan mana shu mavzu bo'yicha ko'plab blogerlar o'zining shaxsiy fikrlarini bildirib videoroliklarni taqdim etib keldi va bu video roliklar bu murojaatlar kerakli tashkilotlarga yetib borib va nihoyat bu vahshiy ota ona qo'lga olindi albatta yosh begunoh go'dakning novlasi Allohga yetib bordi va oxir oqibatda endilikda bu vahshiy ota ona o'zining kerakli jazosini oladi degan umiddamiz albatta bu ota onaga nisbatan oliy jazo qo'llanishini biz har doim istab qolgan bo'lar edik albatta hurmatli obunachilar bugungi sizlarga yetkazadigan video roliklarimiz shulardan iborat edi videorolikni oxirigacha ko'rdlarngiz degan umiddaman ana endi kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldiring fikringizni kommentariyada kutib qolamiz kanaldan video rolikdan uzoqlashmagan holda mana bu ikkita yondan chiqqan videoning ustiga bosib bemalol ko'rishlaringiz mumkin sizlar bilan har doimgidek qilichbek bo'ldi keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr sog' bo'lasizlar